Watch out! Bugungi yig'ilishimizdan maqsad mana bu. U tezligi bilan shaharda mashhur. Uni ustomonlik bilan qo'lga olishimiz kerak. Uni qanday qo'lga olamiz, komissar? Menda rejani originali bor. Shohimardon soylari, Shohimardon soylari. Komissar, biz belgilangan joydamiz. Miyada man одеть запрет qillaring. Aka aka, Andijonga aka. Hamma Andijongami chiqish? Ha, bo'ldi, Sergelidan olamiz posilkani. Subyekt biz bilan, komissar. Va башня ni keyin urasan, lordni oldiga keyin kiriysan. Ye, mendan o'taman deydimi? Hozir somsaxonaga sovut qilaman. Qo'rqma, qo'yag'ila. To'xtating, qusvona bo'lib. Jamoat, qo'yag'ila, hali bozorchaga yetganimiz yo'q. Men sizni yaxshi ko'raman. Bilasizmi, sevgim bamisoli quyoshdir. Voy sochim. Ana quyosh charaqladi. Aka, buni juni ko'p, o'shancha semiz ko'rinyapti. Kelishtiring. E aka, juni yo'q, bu o'zi semiz. Bo'lish 5 million aka. 500 ming aka, rozimi? Aka, senga qusvonaman. Jamoat, qo'yag'ila, qo'l tellab ketdi. Qoch yo'ldan. Nima qilyapsanlar baring? Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Ye, medalmi? Bu natijaga qanday qilib erishdingiz? Apayga bo'lyapti romidi. Men nahorga oshga kech qolmaylik deb bosib kelyapti. Kobaltingizga nimadir sport uskunalarini o'rnatganmisiz? Ha, yo'q, bu mashinaga shunchaki Aka, qanaqa moy qo'yay? ha, har doimgidek mannol moyida qo'yag'i. Hammaga mana shu moydan tavsiya ber. Germaniyada ishlab chiqarilgan. Rangi ham o'zgacha. Hozir quyasan-u, mashina o'chirib yuboradi. Quyib. Mannol moyidan quyganman. Ey, Eydori o'ldirib ketdi. Ali, rejani boshladinglarmi? Nimcha qilyapsanlar? Tug'yapsanlarmi? Samarqandga kelib qo'yibmiz, hozir Andijonga olib borib qo'yaman.